payg'ambarimizni qarang muhabbatdan rasulullohni muhabbatlarini qarang ruhoniyat olamida tarozini uchta pallasiga uchta o'g'illarni qo'yilib bir pallasiga bo'lsa butun ummatlarini qo'yib tanlan yo habibim yo do'stim ummatingizni tanlaysizmi farzandingizni tanlaysizmi dedi rasululloh hech ikkilanmasdan ummatim dedilar o'sha ummat kim siz bilan farzanddan ko'ra qarang yaxshi ko'ryaptilar muhabbat qilyaptilar kimga sizu man ummatga payg'ambarimiz dunyoga kelib hali tanalari qurimasdan turib ummati ummati dedilar o'sha ummat kim siz bilan man ummatiyni ma'nosi nima desa ey alloh mani payg'ambar qilar ekansan manga ummat berar ekansan shu ummatni qiyomat kunida shafoat qilishlikni menga bergin deb yig'lardilar o'sha ummatmizmi qani endi muhabbat rasululloh sollalohu alayhi vasallam o'n sakkiz ming olamni yaralishiga sababchi bo'lgan bo'lsalarda bu ketma ket ikki kun arpa unidan bo'lgan nonni yemagan ekanlar nimaga yo'qlikdan o'n sakkiz ming olamni yaralishiga sababchi bo'lgan bo'lsalarda bu qorinlariga yapaloq tosh baylab yurardilar tog'lar toshlar toshni ko'rib yo rasululloh xohlang qizil oltinga aylanaylik bizni sarf qiling ishlating deyishsa rasululloh aytar ekanlar man sizlarni tilloga aylantirib olib sarflab olib qiyomat kunida sarflagan tilloyinni barobariga bu gunohkor ummating jannatga kirmaydi desa o'sha gunohkor ummatga qaysi yuz bilan qarayman kerak kerakemas degan ekan ki rasululloh ochidilar bu nimadan bu rasululloh bizni yaxshi ko'rishlaridanmi farzandlar dunyoga keldi u ruhoniyat olamida dedi tanlashlik dunyo olamida jismoniy olamdachi moddiy olamdachi payg'ambarimiz uylandilar hadicha kubra onamizga o'g'il ko'rdilar ismini otalarini ismi bo'lgan abdulloh deb qo'ydilar go'dayni chaqaloqligida olib keldilar hadicha kuronam yo rasululloh yo rasululloh o'g'lizni qarang istimaga yonib kuyib turibdi qo'llariga oluvdilarki azroil alayhissalom yo rasululloh shu farzandigiz qolsin ummatim emas farzandim din rasululloh ummatimni yuziga qanday qarayman farzandini ummatidan ko'ra ham yaxshi ko'rgan ekan degan malomatni man ko'tarmayman man ummatimni farzandimdan ko'ra yaxshi ko'raman ummatim degdilarki bolani jonini olloh sug'urdi bola bo'lsa mo'ltillab rasulullohga qarab qani otam mani tanlarmikin yo ummatini tanlarmikin deb turgan joyda ummatni ki, bir tabassum qildilarda jon topshirdilar rasululloh yig'lab qabrga qo'ydilar yana bir necha yil o'tib yana o'g'il ko'rdilar ismini qosim deb qo'ydilar bir rivoyatda tohir deyiladi u go'dakni ham chaqaloqliklarida onalari ko'tarib keldi ya rasululloh yo rasululloh o'g'ligizni qarang istimaga yonib kuyib turibdi qo'llariga olvdilar yana roil alayhissalom ya yo rasululloh ummatim emas farzandim deng hozir shu farzand tuzaladi rasululloh ummatim dedilar u go'dak yani ham bir tabassum da jon topshiribdi uchinchi farzandlari ellik yoshdan o'tganlarida ko'rdilar ismini ollohni do'sti halili bo'lgan ibrohim alayhissalomni ismlarini qo'ydilar ibrohim deb go'dak juda chiroyli xushbichim bola chaqaloq edi moliyaviy onamiz olib kelib qoldilar yo rasululloh o'g'ligizni qarang istimaga yonib kuyib turibdi rasululloh qo'llariga oluvdilar azroil alayhissalom jabroil alayhissalom kelinglar keldik nimaga keldilaring agar biz kelganlik sababimizni aytsangiz siz xafa bo'lib qolasiz yig'laysizda aytinglar ummatimga do'zax xabarini olib keldilaringmi yo'q qiyomatni alomatini olib keldilaringmi yo'q aytaveringlar xafa bo'lmayman qo'lingizda turgan istimaga yonib turgan ibrohimni jonini olgani keldik yo rasululloh ummatim emas farzanding farzandim din shu farzandigiz qolsin ummatim dedilar jon sug'urish boshlandi boshmaldag'dan tovondan tizzadan kindikka kelganda bola chidaolmay qoldi shunda rasululloh bolaga qarab rahmlari kelib yo jabroil yo jabroil dedilar tashqaridan ovoz keldi labbiy yo rasululloh do'stmisiz yonimda turmaysizmi farzandim jonini topshirayotgan payt dalda bo'lib yo rasululloh siz inson ekansiz chidayapsiz man farishta bo'lib chidaolmayapman ummatim emas farzandim deng shu farzandigiz qolsin hargiz bu duoni qilmang man sizni buyerga chaqirganim azroilga ayting o'g'limni jonini ollohga berdimu qiynamasdan olsin azroil dedilar shunda jabroil alayhisalom ko'rdilarki rasulullohni rahm nimalari urib turibdi yo rasululloh siz duo qilmasangiz man duo qilaman yetti qavat osmonda farishtalar Amin deb turishibdi shu farzandingiz qolsin hargiz u duoni qilmang yo jabroil degan ekan go'dak bo'lsa otalariga termilib turibdi tanlashlik u hozir ummatim emas farzandim desalar tuzaladida de. katta inson bo'lib voyaga yetadi farzanddan ko'ra insonga azizroq narsa bormi rasulullohni yaxshi ko'rishliklaridan farzandga almash ummatni lmasyrmi ummatim dedilarki jon sug'urildi rasululloh yig'ladilar yuvib kafallab qabrga qo'yganlarida ovozlari qattiqroq chiqdi sahobalar yugurib kelishdi yo rasululloh nima bo'ldi sizga yo rasululloh rasululloh aytdilar omonat bergan edi xudo omonatini oldi yo rasululloh bizni yig'lashdan qaytarib o'ziz yig'layapsizmi rasululloh aytgan ekanlar agar mani boshimga kelgan bu musibatni butun ummatimni boshiga qo'yilsa ummatim chidamaydi lekin men sabr qilaman umid qilaman hali ummatimni ichidan shunday o'g'lonlar dunyoga keladilarki işte uchta o'g'lim bo'rnini bosaydigan shular bilan man faxrlanaman dedilar biz ummatni o'g'lonimizda qarisak ham yoshimiz katta bo'lsa ham erkakmizda ummatni o'g'lonimizda qiyomat kunida rasulullohni muborak kaftlarini ushlab turib o'sha oxirgi farzandingiz vafot etganda umid qiluvdingiz ummatim ichidan o'g'lonlar dunyoga keladi shular bilan man faxrlanaman uchta i̇şte o'g'lim o'rnini bosadi deb o'sha o'g'lon manman deb rasulullohni muborak kaftlarini ushlalamizmi rasulullohni tanimayapmizu namoz o'qimayapmizu endi qiyomat bo'ldi deng har bir ummat payg'ambarini oldida tiriladi deyiladi siz ham biz alhamdulillah la ilaha illalloh muhammadu rasululloh dedikmi payg'ambarimizni oldlarida tirilamiz endi rasulullohni oldlarida faqat biz bas abu bakr siddiq hazrati umar hazrati usmon hazrati ali uchta işte chaqaloq ham turadi yoshligida biz ummatga almashilgan chaqaloq ham o'tiradida bizni ahvolimizni ko'ratdi. bizni holi hayotimizni ko'rsatiladida u go'daklar rasulullohga yo rasululloh shu ummatlaringiz uchun bizni almashuvdingizmi Ummatlaringiz ahvolotini qarang deb sizni bizni ko'rsatilsa rasululloh qanday holatga tushar kanlar Ya rasululloh biz ham yetti muchamiz sog' bo'lib dunyoga kelib bizni ham yashagimiz keluvdi siz bo'lsangiz bu ummat uchun almashuvdingiz ummatinizni ahvolini qarang bir kunda bir esladimikan mana hozir soat to'qqiz bo'layotgan bo'lsa biz rasulullohni esladikmi yaxshiyam namoz bor ekan salovat aytyapmiz eslayapmiz agar namoz bo'lmagandachi salovat aytmas edik eslamas edik rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlardan bir kun hazrati alidan so'radilar yo ali la labbiy yo rasululloh ollohni yaxshi ko'rasizmi ha mani yaxshi ko'rasizmi ha xotinizni yaxshi ko'rasizmi ha farzandlaringizni yaxshi ko'rasizmi ha yo Ali, bitta qalbizga to'rtta narsani muhabbati qanaqa qilib sig'adi kichkina qalbizga o'ylanib qolgan ekan uylariga kirdilar fotima zahro onamiz so'radilar yo ali nimaga xafa bo'lib turibsiz rasululloh bilan gaplashib turgan edik rasululloh so'radilar ollohni yaxshi ko'rasizmi dedilar ha mani dedilar ha xotiningizni dedilar ha farzandlaringizni dedilar ha desam bitta qalbingizga to'rtta narsani muhabbati qayerdan sig'adi yali dedilar shunga o'ylanib qoldim dedilar aytmadingizmi ollohni xudoligi uchun yaxshi ko'raman sizni payg'ambarligingiz uchun xotinimni shahvatim bilan farzandlarimni shavqatim bilan yaxshi ko'raman demadigizmi dedilar haqiqat dedilar rasulullohni oldiga keldi yo ali ha keling keldim haligi gapga javob topdim nima ekan allohni ollohligi uchun sizni payg'ambarligingiz uchun xotinimni shahvatim bilan farzandlarimni shavqatim bilan devdilar kim aytdi dedilar to'g'ri dedilar kim aytdi qizigiz fotima dedilar fotimada de, payg'ambarni qoni borda degan ekanr payg'ambarimizni qarang yaxshi ko'rishlarini biz sizni bizni endihi payg'ambarimiz aytdilarki men ummatimga otasidan onasidan farzandidan o'zidan ko'ra suyukliroq bo'lmagunimgachu ummatimni iymoni mukammal bo'lmaydi dedilar bunida nimasida keltiriladiki kunlardan bir kun sahobalar bilan o'tirganlarida Hazrat umardan so'raldi. yo umar mani yaxshi ko'rasizmi dedilar ha otangizdan ko'ra yaxshi ko'rasizmi ha onangizdan ko'ra yaxshi ko'rasizmi ha Xotiningizdan ko'ra yaxshi ko'rasizmi ha farzandlaringizdan ko'ra yaxshi ko'rasizmi dedilar ha dedilar o'zizdan ko'rachi dedilar o'ylanib qoldilar chunki payg'ambarimiz hayotlar o'sha joyda agar ha ha deb deo o'sha zahoti vahiy tushadi hazrati umar yolg'on gapiryapti Hazrat umar 200 lamachilik qilyapti tek qoldilar Ko'zlardan yosh oqish boshlandi Ko'ynaklari ho'l bo'lish boshlandi rasululloh aytdilarki yo umar iymoningiz mukammal emas ekan dedilar kimga hazrati ya. hazrati umar kim edilar hazrati umar rasulullohni duolari sharofati bilan dinga kirgandilar chunki rasululloh duo qildilar ey olloh dinga quvvat ber hazrati umarni e dinga kirishlik bilan hazrati umar dinga kirishlari bilan ozon oshkor aytildi hazrati umar dinga kirishlari bilan namoz odamlarni orasida baytullohga chiqib o'qildi hazrati umar tirikliklarida xushxabar berilgan zot hazrati umar payg'ambarimiz vafot etganlarida kim agar mani do'stim ollohni <laughs> habibi bo'lgan muhammad muhammad alayhissalomni o'ldi deydigan bo'lsa bo'ynini olib tashlayman shu zotga nima deyaptilar iymonin mukammal qiqir qiqir qilib yelkalari qimirlab yig'lashni boshladi rasululloh rahmlari kelib hazrati umarni yelkalariga qo'llarini qo'yib qo'yudilarki ilohiy bir nur qalbdan ajrab hazrati umarni qalblariga bordi bir qaltiradilarda otam onam fido bo'lsin sizga yo rasululloh o'zimdan ham ko'ra yaxshi ko'rar ekanman dedilar endi iymoningiz mukammal bo'ldi dedilar qaranga payg'ambarimizni yaxshi ko'rishlik qanday ham baxt siz bilan e mi? men ham yaxshi ko'ramizmi biror marotaba kechasi uyg'onib chiroyli tahoratni olib ikkrakon namoz o'qib qiblaga qarab ey olloh sani habibing sani do'sting sani o'n sakkiz ming olamni yaralishiga sababchi bo'lgan muhammad alayhissalomni man judayam yaxshi ko'raman deganmizmi qaran rasulullohni bizni yaxshi ko'rishlarini ko'rishlariniq payg'ambarimiz vafotlaridan bir necha nice, yuz yil o'tgandan keyin bir bola dunyoga keldi-yu, aqlini tanib katta bo'lganda rasulullohga va sahobalarga muhabbati tushib qoldiyu yeyishdaham kiyishda ham yashashda ham man shularga o'xshayman deb harakat qildi 6 yil deganda o'xshadida kunlardan bir kun o'ziga o'zi aytdi man dedi katta sahobalarga emasu kichkina sahobalar bilan barobarman dedi o'sha kecha tush ko'rdi tushida ot orqasida arava aravani o'rtasida rasululloh bir taraflarda abu bakr bir taraflarda hazrat umar bir taraflarda hazrat usmon bir taraflarda hazrat ali sahobalar bir chekkada bo'lsa haligi yigit ham o'tiribdida suhbat shu darajada maroqli shirinki otam arava ham suhbatga moslanib yuryaptida toqqa ko'tarilyapti sekin sahobalar tinatgan ovoz yo'q mazza qilib ketishyapti bir joyga yetganda bir tarafi jar g'ildiray jar tarafga serg'aldi yigit sakrab tushdida rasululloh jarga tushib ketmasinlar deb tosh oqtargani ketdi toshni topib g'ildirakka qo'yay deb rasululloh yiqilmasinlar deb g'ildirak tagiga shunday qaravdi sahobalar boshlarini qo'yib turishgan ekan g'ildirakka dod deb yig'ladi sahobalar boshlarini qo'ysayu man tosh oxtargani tushibman katta sahobalar kichkina sahobalarni tinnag'iga ham barobar bas ekanman tovba qildim deb yig'lab do de o'zini ovoziga o'zi uyg'onib ketib qarasa tush ey robbim man tavba qildim kechir mani sahobalarga o'xshamas ekanman deb yig'ladilar endi bir o'ylab ko'ring siz ham man ama qarang aravada ketyapmiz deng chekkada o'tiribmiz ja suhbat chiroyli maroqli ketyaptiyu haligi joyga yetganda g'ildirak sirg'aldida biz ham sakrab tushib boshimizni qo'yamizmi yo tosh oxtaramizmi hozir aql egalari o'tiribmiz bu yerda gapni mag'zini chaqiydi xonlar o'tiribdi buyer aytingchi boshimizni qo'yamizmi yo tosh o'taramizmi bosh qo'yaman desak u kallani uziyuboradi jaynamozga bosh qo'ymayapmizu g'ildirakka <gülere> qo'yamizmi qaranga jaynamozga qo'ymayapmizu alloh o'zi bizlarga o'zini va rasulini muhabbatini ato qilsin muhabbatdan muhabbat bo'lur paydo muhabbatsiz kishidin huvaydo deyilyapti olloh muhabbat qilsa biz muhabbat qilmasak qiyomatga borganda qoch bu yerdan desa sur buyerdan desa nima deymiz qayerqa qochamiz shuning uchun alloh hammamizga alloh o'zini muhabbati rasulullohni muhabbatini qalblarimizga solsinu muhabbatiga yarasha muhabbat bilan javob qaytarishlikni alloh nasib aylasin duo qilamiz robban